Ağızlar, bugün bana zarftayım. Mahmarayım tağamızın üyde, hem bir yerde katta toy. Kelinimizin hem ayağı düşümlü olsun. Kulaycan, şunların baktığını açık kısın, ulu kızı köp olsun. Katnaşımız ebedi olsun, yakşı olsun. Niyetler varsa arzu niyetler geçsin. İşleri de, durmuşları da, üstünlük arzu kulağımız hemmemiz. Katnaşlık da olayık, ağızlar. Rahmet. Bağlantısı olsun. Kudaycan yolları açık, cüzleri carık, mertebeler her zaman Allah olsun. Bar maşının müzikası ne lafı? Adam dinasını başlıyor.
Kimdiki maşın? Sal oldu onu da. Evet. Şurada oynayalım. Qaytamız indi. Hala. Qaytamız indi. Hoca qatırı qapırğa qatırı istimeyibdi. Mayli, iş yapdı. Amin. Amin. Qatırmasın. Yaxınlaşaq biz 15 minutdan şurada. Hadi, hadi, hadi. 15 minutdan şurada 1000 dəqiqə. Yaşlar vaxtlı olsun. 15 min. Həmişə vaxtlı olsun. Sağ ol. İşlərini açın da. Kim nədir? Gəri gəl. Nəmir. Bəna aç. Gəl. Barbar. Olaşıq, suyu qırıb qoyaq. Tamam, çəkin. Tamam. Keçdi. Aşağı. Məsələn,
맛있는 글씨 온다. 맛있는 글씨.
faxirdan bo'lak toshonang yo'q. Kakil yaysang yerdan bo'lak toshoinang yo'q. O'ksib o'ksib turganingda o'zim bor. Peshonangdan o'pay desam peshonang yo'q. Qizg'aldog'im qirdan bo'lak toshonang yo'q. Kakil yaysang yerdan bo'lak toshoinang yo'q. O'ksib o'ksib turganingda o'zim bor. Peshonangdan o'pay desam peshonang yo'q. Darding bilgan ay kiming bor. Kelib ketar bahar senga bevafo yor. Go'zal sanki sanga bar gullar ag'yor. Bahursang bir ohing tinglar ostona yo'l. Sonlanasan kelinchakday boshing egil. Jayron o'tgan so'qmoqlarga yoshing to'kil. Qizil yuzing qan Жауды көп іректің, жауды ғана келім. Сүйесің.
Өзімдей ауырғана қосында қолыңыздың жауына инеге сүрп-сүртіп қой, басып қой. Әйтен қызыңыз ауырдан, ауыррақ қосын. Инеден басып қой. Инеден басып қой. Ауырғана келім қосын, ине қосын. Әумін, бісміллә, рахмәләйкім, көп берсін, көп берсін, ашыларға, башыларға бәрекет берсін. Құдайжан кейінін кейілер қош шәкәріп, ұлы қызы көп боп, нәсіп бұса ер қалып, ел дуасыны алып, Құдайжан көк әрсі, нәсіп бұса, Құдайжан жанлары са, вақтылары құш боп, бағытлы тағдылы бөлі өйтсін. Әмін, Аман. Қызларың көп боп өніп өсіп. Тазым берің алқаны? Жаңа ашым шығып кеткен. Мен тазым мен бірінші. Тазым қайнасыға ма? Қайнасы. Қайна тазыға тазым берсін. Бір өтенді мен. Аха. Шу. Көп яша кел. Қайнасыға ем, шешемеем. Баба мамаларыға. Әмі қалаларыға. Өп ешен. Өп ешен. Өп ешен. Нұма құйын әмі? Күйеуге ем бір тазым берің қамын келіп бұшым. Насып бұса, бағытлы ұл өліп өсіп, ұл сүйіп, қыз сүйіп, дауыр ұстыға. Дауырын сүйінгі насып бұса, құш шәкәріп, өліп өсіп. Әй, сау болды. Болды ма? Tamam tamam. Al işte Peugeot 2008. Onu. Moldan. Ай, молодец. Ұлы қызлары көп болсын, Құдай жаным һәмше шуларды қоштым деп қошсын. Дайыма тойларда қатнашып жүрейік. Лахом оқпа. Айтыңыз ам, айтың. Жарымыз бақытлы болсын. Тойымыздың аяқ үшінді болсын. Қақташығымыз қан жылды болсын. Мен қолхалла құрғанлары болып, әлхам жолдашылары болсын. Түрт шариярды ұлсын дейсін, бұл Батма Қошағым дейсін. Құжа қиян бабажанларым қолап шы екі яш бірау бірауға мекірман болып, ұзақ ғымыр. Ине аталарыға мекірман болып, бама мамаларыға мекірман болып, құда-құда қайшылық мүн жылық болып, нәсіп құса ұлы қыз қалып, қызы көп болып, ендегі жыл беші құйларыға кеп. Қош кепсіздер. Келінлеріміздің аяғы үшінді болсын, күйеулеріңізді келін үшінді болсын. Құда-құда қайшылық ұзақтан қатынашсын, әмімше аяқлар үшінді болсын, әммәсінің. Çay, çay. Çay, çay.
balası olsun. Bir işi kız, bir işi oğlan. Bir işi oğlan. Kırkıya kası yemeği girek. Nasıl olsa şiirde duydup bildik. Hemşe toyuladık bile. Hiç aman kalıp kızımız düşmesin. Memleket tarihlerden hem yine atasından hem salam. Hemen kızga. Kula çabuk ayırmasın. Uyakta hem tuy buldu. Tuylarımız zor ötüp de. Nasıl olsa. Bundan bir yakayım hem şey tuyga deyip tamaşa deyip direk. Kaç tanesi geçmiş. Tamam be. Emmetken bir zat zat diye sıkkan bayla tanıştığın emmet. Hasan sen de varsa şey yap ben de halledeceğim bu işi olur mu? Tamam. Mane zarf bilan Rayhan keldi, men qo'shak arisin, uli qizi ko'p bo'lsin. Qaysingimning nasib bo'lsa, siyar kelini bo'lsin da. Nasib bo'lsa, uli qizi ko'p bo'yni bo'lsin, hamma aytilgan gaplarga Alloh amin desin. Saparda yuribdi, nasib bo'lsa, saparlari bexatar bo'lib. Ol sayib qiz sayib qo'shak arib baxtli bo'lib o'yni bo'lsin. Katta kelinning siyar kelini bo'lar. Nasib bo'lsa. Anızlar, can sağlık olsun, vaktişlik olsun. Toy toyga ulaşıp gelsin tağanın üyüde. Ana zerb tağamıza gelinimiz ben kuş yakarısın. Ulu kızı kuyup olsun. Kuday canım nime niyeti varsa niyetlerge geçsin. İşlerde, durmuşlarda hemşe üstünlük arzu okulamaşlarda. Kuda kuda kaybop hemşe barış gelişikte bulayım. Yakşı günlerde. Anladın. Şu yaktan barayım mı? Bar mı yani şu yaktan? Rahmet, Allah olsun. Kana, hele bir boğumuzu oturur mu? Oturamız olsun. Aynen. Ay maladez mana. Kuda kuda kay taraflardan tonla kullu olsun. Amin. Yani şunlu bu. Ama bu da ağzı bir juğa. Я вас ждал, я вас ждал. Хорошо. Я тебя там, а вот. Давай, мама, вот так.
Thank you.
Bugünkü toyumuzga qatnashayotgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlar davramizga yaqinlashib kelmoqdalar. Marhamat qilib o'rinlaringizdan turib guldiroz qarsaklaringizni ayamasangizlar hamda san'atkorlarimizning yor-yor sadosi bilan kelin-kuyovlarimizni davramizga kutib olaylik. Qoshu qaro kunduzday, dili oydin yulduzday, kelin kendi yor yor, kuyov tura bilsangiz, beklar beki yor yor, belidagi belbog'i martlarniki yor yor. To'yimizning aziz do'stlar an'anamizga ko'ra kelin salom bilan boshlaymiz. Marhamat.
Aziz dostlar, hurmatlı mehmonlar. Albatta, bugün kelin salomimizni qaynotasi deya boshladik, lekin uy to'riga yarashgan duolarga qo'l ochgan. Kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi deya bobolari yo mamolariga bir egilib salom qiling kelin boshlar. Hey, yashang. Qarsaylar bo'lsin. O'g'il tug'ib kirilgan Sip yığışka verilgen Kilin salam kıladı İba bilen egiladı Kabul aylen Kaynanası Barna Gül abamız hırmadı gəbid de Karsiyeler bulsun Bozorma bozor yugurgan, kelin sarpo qidirgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi, qabul aylang qayin opalari, qayin singillari, ovsin jonlari. Qani bitta qarsanglar bo'lsin. Sizga salom yayor, qabul aylang opajonlari, sizga salom yayor, mehmon kelsa xush degan. Mehmon xona bo'sh degan kelin salom qiladi ibo bilan egiladi qabul aylang xola jonlari sizga salom yar yar qabul aylang xona jonlari sizga salom yar yar tomga bosgan pichandek gap so'zlari chechandek kelin salom qiladi İbo bilan egiladi qabul aylang amma jonlari sizga salom yar yar qabul aylang amma jonlari sizga salom yar yar davralarni qizdirgan qizlariga ko'z qistirgan kelin salom qiladi İbo bilan egiladi qabul aylang kiyov jo'ralari bormi davramizda Sizga salom yar yar qabul aylang kiyov jo'ralari sizga salom yar yar yigitlarning sardori kelinimizning xaridori kelin salom qiladi ibo bilan egiladi qabul aylang kiyov tura sizga salom yar yar qabul aylang kiyov tura Sizga salom yar yar Amma jonlari Aytdik yana ham bitta salom bo'lsin sizlarga kelin salom Yashangizlar sog' bo'lingizlar salomat bo'lingizlar Chor tomondan kelib aka ukalar og'ayinlar amma xola bolalar Kelinning salomini qabul qilinglar shu xonadonga doim Toyga kelinglar deya kelin-kuyovlarimizni o'zlarining joylariga kuzatib qo'yamiz. Marhamat. Marhamat. Kelin-kuyovlarni o'zlarining bezatilgan stol atrofiga taklif etamiz sizlarni. Thank you.
tillaridan. Salom aylarsiz do'stlarga, biz san'atkor tillaridan. Alpomishning dostoni, go'rog'lining makoni. Maktum qila so'zlari sevishganlar o'zlari. Assalomu alaykum elimning yulduzlari. Assalomu alaykum. Bugun Mahmud akamiz, Alloh yoriqlar, Bardangul yangamiz xonadonlarini hamda Faxriddin akamiz, Narmurodovlar, Gulshan opamiz xonadonlarini hurmatlab, izzatlab, qadam ranjida ayamasdan tashrif bergan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Azizlar, ko'rib turganimizdek, bugun ikkala xonadonda ham katta to'y, katta tantana. Bu to'yimizning sababchilari esa kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlar Zarifjon ukamiz bilan Rayhon singlimiz. Fursatdan foydalanib, kelin-kuyovlar sizlarni bugungi bo'layotgan baxt nikoh to'ylaringiz bilan, mana shu yerda qatnashayotgan barcha mehmon va mezbonlar nomidan, san'atkorlar nomidan, qolaversa bugun to'yda qatnasha olmagan barcha qavmu qarindoshlar, Alloh yoriqlar hamda Narmurodovlar oilasi tomonidan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Kelajagingiz parloq bo'lsin. Sevib sevilib yashangizlar, sizlarga Allohim shirin-shirin farzandlar ato etsin deya aziz do'stlar. Bugungi kechamizni ochib berish uchun sizga kechamiz hurmatli mehmoni ham mezboni kuyov turaning Gappar bobosini hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etmoqchimiz. Marhamat, Gappar aka kelib, yoshlarimizning bugungi baxt to'yini ochib bersangiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush keldingiz. Bugun mana to'yimizda yaxshi o'tkazaylik sizlarning sharaf sayangizda. Kelin bilan kuyov qo'sha qarsin. To'ylarda juda zo'r qilib o'tkazaylik, aziz qarindoshlar, sizlardan iltimos. To'yimiz ochiq bilan qilamiz. Rahmat, Gappar aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hiloya aytgan deyatlaringiz hayotga o'tsin. Sizga ham uzoq umr, sihat salomatlik tilab qolamiz. Hamda aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Bugun 2022-yilning 26-mart kuni Turkiya davlatining Istanbul shahrida Ipek to'y salonida bo'layotgan Zarifjon bilan Rayhonning baxt to'ylarini ochiq deb e'lon qilamiz. Aziz do'stlar, bitta ajoyib qarsaklaringizni ayamangizlar, kuyovdira kelinimizni yuzini ochib qo'ysangiz. Qanaqa san'atkorlar soz bo'lsin. Baxtli bo'linglar, xushcha qaringlar. Shuning bilan to'yimizni ochiq deb kelin-kuyovlarimizga o'tirishga ruxsat etamiz. Marhamat, o'tiringizlar. Boshingizni baxt egib tig'am egmasin. Biring suluv, biring palvon ko'z tepasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring, qutlug' bo'lsin bugungi nikoh to'ylaring. Shunday baxt topinglarki, topgan baxtingiz faqat o'zlaringga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga baxt tilagan baxtli odamlar orqalaringdan zavqlanib, havas bilan boqsin deymiz. Azizlar, albatta har bir inson dunyoga kelib, farzand ko'rsam, to'y qilib elimning oldidan o'tsam deb niyat qiladi. Bugun mana shu ikkala inson, Zarifjon bilan Rayhonni dunyoga keltirgan ota-onalari, Mahmud akamiz hamda Barnagul yangamiz, Faxriddin akamiz, Gulshan opalarimiz shunday niyat qilganlar ekan, shu ikkala yoshni dunyoga keltirib, vaqti bo'yiga yetkazib, bugun esa ularni turmush yo'liga uzatib, mana shu yerga o'zining hamma qarindoshlarini, yoru birodarlarini chaqirib, elga dasturxon yozib to'y bermoqdilar. Demak, mana shu to'y egalariga ham to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Bir yorug' oydir bir quyoshim, kecha kunduz boshim uzra parvonam, g'amimga sherigi baxtimdan shodon, hammadan ham yaqinim otayu onam, otalariga, onalariga ming bora rahmatlar deb qolamiz. Aziz do'stlar, barchalaringiz yana bir bora to'yimizga xush kelibsizlar deb
asta sekin navbatni qo'shiqqa yo'llamoqchimiz. Bugun sizlarning xizmatlaringizdan İstanbul shahri bo'ylab o'zining qishloq san'ati bilan elimizga, xalqimizga xizmat qilib kelayotgan Kamoljon akamiz boshchiligidagi ansambl xizmatlaringizda bo'ladi. Barchalaringizga yaxshi kayfiyat, yoqimli ishtaha bilan navbatni qo'shiqqa yo'llaymiz. Yangrasa qo'shiqlar, o'ynasa do'stlar. Sevgidan uf urgan yuraklar jo'shadi. Oh, qanday chiroyli, oh, qanday go'zal. Kuylasa san'atkor, o'ynasa do'stlar. Görürüz.
Sakın lan, sakın lan, sakın lan, sakın lan.
Thank you.
Hayrana, kalkın hayrana. İran Dubai'lerde
ki, yürekler kıvarlanacak. Şaytan bir gün ben yapıyorum, yalan yolundan
mərdələr. Gel işte ya.
I'm not afraid.
Bu canavarın iyiydanma gelen dostlar için. Hareket. Şok, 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 şok
Dostum dedim dünya nimetleri yalan. Dost bulmaydı desen şarap yakacağına. Haydi ben sen halki bulur
sağsa her kim ye. Orasın saçan sari, bedenin bari, utansın geri ye. Ulu küçük bari, gitsin bari, dans oynar ye. Boşasın dörari, göçür çırar, din Allah'ın ye. Bu gecenin yeri, içmesin bul, aç gönülleri. Yüksüne durma gel başkaları se, taşla indesin, taşla bari gel. Başla gel inni, inni hanese, gör gözümden dans oyna bari gel. Hareketli koşar patlar. Eyle.
başka.
Davramız ölçülere. Aman bile kızlar. Rahmat hamalarınızga, rahmat sanatkarlar. Her kimden ham saçlarına oktuşsun. Toylar kılı yelkesinden soktuşsun. Şu günlerini kürmaklıkla kıdayım. Her bir yakşı bendesine nasip etsin. Kelin ki yoldarı bugün siz neyin isminiz? Yaraşıptı birbiriğinizge cisminiz. Baxtlı bulin nurga tonsun uyingiz. Çınardık uzak bulsun sizden umringiz. Aziz dostlar, hürmetli mehmanlar. Toyumuzda devam ettiremez azizler. Bana davramızga ki oturamız namadan çırayla oynayan yigitlerimiz için 10 da koylak prizga koyuldu. Hamda şunun bilan birgalikda Bahram ciyanları tamamdan 50 lira prizimiz var. Hamda kelinimizin otaları, Fahreddin akamızın sınıftaş ortakları Hallıyev, Baba Murat akamız tamamdan 100 lira prizimiz var. Sağ olun, köylerde, yakşı günlerde kayıtsın deyip kalamaz. Aziz dostlar, şimdi ise hazır asasikin tabrik sözüge otken halde kelin köylerimizin tabrikler için sözüge kelinimizin Zülfiye balasını taklif etmemiz. Zülfiye Pak, kelin merhamet söz sizge. Hürmetli mehmonlarımız, endi yana yam kelin kuyovlarimizni tabriklash uchun so'zga Fahriddin akamiz Narmuradovlar oilasi tomonidan roza singlimizni taklif etamiz. Keling. Дорогая красавица Рейхан и Зарифья, мы вас поздравляем в день вашего сегодняшнего свадьбы. Будьте всегда счастливы. Rahmat sağ bo'lingizlar. Fahriddin akamizning opalari, akalari, yangalari, jizzalari, ukalari, singillari tomonidan to'ylar muborak bo'lsin. Sovg'alar muborak bo'lsin.
Rahmat Rozaxon akamiz, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Barcha Narmurodovlar oilasiga sog'lik, omonlik tilaymiz. Iloyat to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda qaytsin deb qolamiz. Har bir joyda azizdir mehmon. Mehmonni mezbondan judo etmasin. Yaxshi niyat bilan yozdik dasturxon, qadam yetgan joyga balo yetmasin. Endi aziz do'stlar, mana davramizdagi prezidentni o'z egalariga topshirish vaqti kelib ketdi. Demak, kelingizlar, mana shu qo'limizdagi prezlardan eng yaxshi o'ylagan ukalarimiz Muhriddin ukamizga hamda Husniddin ukamizga super prez. Marhamat davraga. San'atkorlar bitta ajoyib soz bo'lsin. Muhriddin, Husniddin, davraga. Endi aziz do'stlar, yana ham shu yerda Fahriddin akamiz bilan 10 yil birga o'qigan sinfdosh o'rtoqlari davrimiz mehmonlari Nasifa do'stimizni, ay Beknazar akamizni o'rtaga prezga taklif etamiz. Shuning bilan birgalikda Dilbar singlimiz, kelinimizning bolalari Rashid akamiz do'stimizdan marhamat, sizlarni prezga taklif etamiz o'rtaga. O'ynab kelib prezlaringizni olingizlar. San'atkorlar soz bo'lib tursin. Qani marhamat, o'ylab kelib prezlaringizni olingizlar. Kamoljon bitta soz bo'lsin. Mehri kelinlari hamda dila kelinlari.
muborak bo'lsin. Doimo mana shunday yaxshi kunlarda. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like... Mehmonlarimiz, sovg'a keltirgan mehmonlarimiz, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Iloyat to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda qaytsin deb qolamizda. Kelin-kuyovlarimizni asta-sekin mana shu davramiz o'rtasiga taklif etamiz. Pastaga getirib bilirsiniz. Kuyovlarning oshnalari albatta shampanskalarni tayyorlab turibmizlar. Hostelen. Marhamat. Orzulardan oppoq ko'ylak kiydirdi odang. Oppoq har yer ro'molingda nafis gulchechak. Oq poyondan turfa gulga to'ldi ostonang. Bu dunyoning oq niyati sensan kelajak. Aziz asrimizning aziz otlari. Aziz odamlardan siraydi qadrin. Fursat g'animatdir shoh satrlarla. Bezamoq chog'idir umr daftarin. Kuy avjida uzilmasin tor. Sher yarmida sinmasin qalam. Yashab bo'lmay umrini zinhor. Bu dunyodan o'tmasin odam. Kerakyolarimiz uchun atalgan shirinlik torti davramizga keltirilmoqda. Marhamat. Kerakyolarimiz sizlar uchun atalgan ushbu shirinlik to'xtini kesishga ruxsat etamiz. Hamma bir ajoyib qarsanglar bo'lsin. Barakalla kelin-kuyovlarimiz. Bir minut aziz do'stlar. Mana shu davrda evlanma taklifi bor. Aytdim mana keyingi g'alayik. Lütfen. Hammalaringiz iltimos qilamiz. Bitta yigitimiz evlanma taklifi qilacak.
Ше егетті болса дабыра етакмет ұтамыз. Ханым Архамат, кен екінші вальс білен дабам етамыз. Yeah.
Oh, yeah.
yaşasın salam. Shoot.
topshirib qo'yganlar, ijozat bergaysizlar. Davramizga Erkin ukamizni, Rashid ukamizni, Oraz opamizni hamda Ramazon ukamizni taklif etamiz. Marhamat, davramizda bo'lsangiz, o'ynab kelib, prizlaringizni olasizlar. We'll be right back.
Сапарда бұласы келі намаздың. Хамда Раушан үкамыз Касымов. Келің, сізге әпірізіміз бар? Рашид үкамызға әпірізіміз бар. Қана ойнап келіп пірізлеріңіз алыңыз бар. Бүгін тойымызда ең яқшы қызмат қылған Шерамат бітті приз сізге. Қамдар бақылам жиянлары келі. Мана шер екі едіміз тек аяқтарымызға қалдырдылар. Құлдары сізге қалдырдыңыз. Енді қазіз достар. Майл Рахмат. Құрматты мейхмонларымыз, мана аста секен бұл тойымызды якүнлайдыған бақтыям келіп ятты. Демәк, бүгін албатты Махмуд әкеміз Аллояр Рахамда, Фахреддин әкеміз Нармұрадовлар ойласыды болып өткен тойда қатнашқан. Барча мейхмонларға, мезбанларға, қызматкорларға, санаткорларға, Мухиддинжон әкеміз басшылығыдағы барча оператор әкеларымызға, sağlık, omonlik tilaymiz. Hammalaringizga katta-katta rahmatlar aytamiz. To'yimizni jamlash uchun Bahrom jiyanlarni to'y mikrofonimizga taklif etamiz. Bahrom, keling, to'yimizni jamlab bering. Assalomu alaykum. Mana to'yimiz, to'yimizdan sarfdan kelyapman. Yaxshi o'tdi. Ularga bir duo berib, ularni jo'natay. Rahmat sağ bo'linglar sizlarga ham rahmat to'yda yaxshi xizmat qilganlaring uchun aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. To'yimizni yakunlar ekanmiz, albatta mana shu Zarifjon akamiz bilan Rayhon kelinimizga baxt va saodat tilaymiz. Kelajagi parlon bo'lsin. Nasib bo'lsa ota-onalari, qaynona, qaynotalari shularning baxtiga, taxtiga quvonib, nevara, chevara sevib yurishlariga tilakdosh bo'lamizlar. Siz aziz mehmon va mezbonlar bilan yana yangi to'ylarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Hozir yigitlarimizning talabiga binoan ikkita qo'shiq bo'ladi. Keyin kelin-kuyovlarimizni yor-yor bilan kuzatib qo'yamiz. Marhamat yigitlar. Без нее не могу. Моя стихия и весу.
Bir gözük. Bak sana.